Agar fuqaroning telefon raqami bloklangan holatda bo'lsa, telefon raqami mamlakat hududidan tashqarida, ya'ni roamingda bo'lsa, telefon apparatining sozlamalarida SMS xizmatiga tegishli parametr noto'g'ri ko'rsatilgan bo'lsa, shuningdek, SMS xabarnomalarini qabul qilishda OpenBudget qisqa raqami spam bo'limiga tushib qolgan bo'lsa, xabarlarni o'qish imkoni cheklanadi. Bunday hollarda ushbu raqamni spam bo'limidan chiqarib tashlash tavsiya etiladi. O'z ovozingizni qadrlang, uni munosib loyihaga bering.